Yapın. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga xorijiy sheriklar bilan initsiyaviy hamkorlik bo'yicha erishilgan kelishuvlar ijrosining borishi va kelgusi rejalar yuzasidan hisobot berildi. Rossiya, Xitoy, Qatar, Saudiya Arabistoni va boshqa mamlakatlar bilan birgalikda amalga oshirilayotgan kooperatsiya loyihalari va investitsiya dasturlariga alohida e'tibor qaratildi. Ma'lumki, 22-24 aprel kunlari Toshkent shahrida Innoprom Markaziy Osiyo xalqaro sanoat ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Ushbu tadbir Rossiya Federatsiyasi bilan muvaffaqiyatli savdo-iqtisodiy hamkorlikka yorqin misoldir. 2023 yil yakunida mamlakatlarimiz o'rtasida tovar ayirboshlash qariyb 10 milliard dollarga yetdi. Ushbu ko'rsatkichni 2030 yilga qadar 2 barobarga ko'paytirish maqsad qilingan. O'zbekistonda 3000 dan ortiq qo'shma korxona muvaffaqiyatli faoliyat yuritmoqda. 2023 yilda 700 dan ziyod yangi korxona tashkil etildi. O'tgan yili Rossiyaning 3 milliard dollarga yaqin investitsiyalari o'zlashtirilgan bo'lsa, joriy yilda bu ko'rsatkich 5 milliard dollar bo'lishi kutilmoqda. Umuman Innoprom doirasida 4 milliard dollarlik bitimlar to'plami imzolandi. 2-3 may kuni esa dunyoning 93 ta mamlakatidan 2,5 ming mehmon ishtirokida Toshkent xalqaro investitsiya forumi bo'lib o'tdi. Uning doirasida o'tgan ishbilarmonlik tadbirlari yakunida umumiy qiymati 26,6 milliard dollarlik investitsiya bitimlari va eksport shartnomalari imzolandi. Ular orasida qurilish, yashil energetika, tog'kon sanoati, infratuzilma, oziq-ovqat, to'qimachilik sanoati va sog'liqni saqlash sohasidagi yirik loyihalar bor. Forum natijalari bo'yicha xorijiy hamkorlar bilan imzolangan investitsiya va savdo bitimlarini amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Unda barcha bosqichlar, muddatlar va mas'ullar aniq belgilandi. Shuningdek, forumda hamda prezident huzurida xorijiy investorlar kengashi yig'ilishda xorijiy investorlar tomonidan bildirilgan taklif va tashabbuslarni joriy qilish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqilgan. Davlatimiz rahbari hisobotni tinglab, yo'l xaritalarining barcha bandlari o'z vaqtida va to'liq amalga oshirilishi ustidan qat'iy nazorat o'rnatish, investorlar bilan doimiy muloqot qilib, ular uchun maksimal darajada qulay sharoitlar yaratish, loyihalarni amalga oshirish jarayonida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan masalalarni tizimli hal etib borishni topshirdi. Mutasaddilarga 4-chi Toshkent xalqaro investitsiya forumiga tayyorgarlikni hozirdan boshlash, iqtisodiyotning ustuvor tarmoqlarida istiqbolli loyihalar to'plamini shakllantirish vazifasi qo'yildi. Bugun davlat rahbarimiz tomonidan Rossiya bilan loyihalarni jadallashtirish to'g'risida aniq topshiriq va vazifalar qo'yib berdilar. Bu yil kamida 5 milliard dollar Rossiyadan to'g'ridan-to'g'ri investitsiya jalb qilish to'g'risida topshiriq berdilar. Buni bajarish uchun barcha imkoniyatlarimiz bor. Har bir loyiha kesimida aniq yo'l xaritalari, sitevoy grafikli mas'ullar belgilangan. Bundan tashqari prezidentimiz tomonidan topshiriq berildi. Bu yil nostandart yechimini topib, har bir loyihada adresni har bir investor bilan, har bir kompaniya bilan manzilli ishlarni tashkil qilib, bu yilda albatta 5 milliard dollari bajarilishini ta'minlaymiz.